manzuma yurak urmoqdadir mazmunsiz. Shu kungacha yashab kelardi orzularim mensiz. Endi bu tuyg'ularni qiymati yo'q bir tiyin. Bu ketishda ayanchli yakun topishi tayin. Yana o'sha gap so'z qizning otasi aytgan rad. Bo'yroq oila obro'li joyga qilolmayman rad. Doim pesh qilgan o'ylab qizning baxti bir chetga suriladi, qizning sevgan bilan ahdi. Bechora yosh to'kadi, buning bari foydasiz. Otaga qizdan ko'ra obro' aytib borasiz. Nahotki farzandlik tuyg'ulariga befarq qarab, beso'roq hayotini misoli xuddi zaharlab, baxtli qilaman deb bir umr baxtsizlikka tirab, ota-onadan baxtli qilish emasmikan tanlab, o'rtada begunoh ikki yurak chekadi qayg'u. Nahotki shunchalar ham qadrsizmikan bu tuyg'u? Dalalım yaban çiçeğim, dalalım aşkım gerçeğim, dalalım tek sevdiceğim, dalalım ah yaralım. Dalalım yaban çiçeğim, dalalım aşkım gerçeğim, dalalım tek sevdiceğim, dalalım ah yaralım. Kamida 4 yil bir-biriga o'rgangan yuraklar, shuncha vaqt ichida paydo bo'lgan shirin tilaklar, kelajakda shirin hayot va doimo birga. Niyat qilardi Allohim yetkazgin o'sha kunga. Ne bo'lsa ham baxtga yetgan endi mayli mensiz. Chin yurakdan qilingan orzular barboddir esiz. 2 kun qoldi to'yingga, keyin sani yo'qotaman, keyin esa o'zim ham quyosh singari botaman. Orzularga yetishimizga bo'ldilar qarshi, o'zga bag'rida ko'rganimdan ko'r bo'lganim yaxshi. Oxirgacha kurash olmadim baxtimiz uchun, baxtsizlik orqasidan topilgan baxt kerak kim uchun? O'zingni ayblab qiynama, befoydadir ko'z yosh. Taqdir sinovlariga tayyor bo'l, bergin bardosh. Mayli bir kun kelib baxtga yetamiz fazolarda, muhabbat qasrini birga quramiz orzularda.